assalomu alaykum hurmatli kuzatuvchilar yangi videomizga ya. xush kelibsizlar biz bugun samarqand viloyatiga tashrif buyurdik ya'ni el holding kompaniyasiga bu yerda eldosh motorlarini, ya'ni yangicha modellarini premyerasini sizlar bilan birgalikda ko'rib o'tamiz va e, youtubeda bunaqasi hali hech qayerda yo'q va birinchi bo'lib sizlarga mana kanali orqali taqdim qilamiz kuzatib boringlar juda ham ajoyib ma'lumotlar va narxlar bilan ko'rsatib o'tamiz ketdik <laughs> mana eldosh motaga ham keldik ichkarida sizlarga sha yangiliklarni ko'rsatib o'tamiz Zafar aka assalomo hahriyod yaxshimisiz charchamayapsizmi ishlaringiz yaxshimi rahmat utichmisizlar eldosh motaga yana tashrif buyurdik bu yil yangi yil nima yangiliklar ikki ming yigirma to'rtinchi yilda shahriyor siz bilasiz el holding kompaniyasida bo'lgansiz o'tgan safar siz bilan e, material tayyorlaganmiz ishlab chiqarish jarayoni modellarimiz bo'yicha narxlar bilan tanishtirib chiqqanman sizni podpiscчiklaringizni qolaversa butun respublika bo'yicha sizni blogingizni tomosha qiladiganlar ko'p ma'lumot olishgan bizlardan bu yil ikki ming yigirma to'rtinchi yilda barcha bizlarni shu havaskorlarimiz e, barcha shu sizni pодpисчикlaringiz bizlarni hamkorlarimiz uchun katta bir yangiliklarimiz bor bizlarda ishlab chiqaradigan modellar lineykasini bizlar yangilashtiryapmiz demak bozorni o'rganib bizlarda mavjud bo'lmagan mahsulotni endi ishlab chiqarishga yo'lga qo'yyapmiz shular bilan man sizni pодпиsчикlaringizni tanishtirmoqchiman mana shu modeldan boshlashni e nima qilamiz boshlaymiz bu birinchisi bizni e, el holding kompaniyasida oxirgi yilda bir yuz ellik kubalik benzinlik mototsikllar ishlab chiqarish to'xtatilgan edi endi mana shu yildan boshlab yana shu bir yuz ellik kublik benzinlik mototsiklning yangi modelini chiqarishni boshlaymiz bunda nima yangilik bor ko'rayotgan bo'lsangiz ko'rinishi элеktricheskiy mototsiklga o'xshaydi o'tirish <laughs> egarga o'xshaganday emas mototsikllar ya'ni skameykaga o'tiradigan qulayroq sideniyalik demak motori ichkarisida joylashgan bir yuz ellik kublik motor va buni kuzovi ikki metrlik bo'ladi ikki metrlik eldinii qanaqa edi oldingisi bir yuz sakson bir yuz yetmishlik chiqarganmiz bunda ham o'tirish qulayligi yeah. boshqacha va kuzovi kattaroq motor bir yuz ellik kublik bu eng экономичный motor hisoblanadi ko'rinishi xuddi электрическиy mototsikllarga o'xshaydi lekin mana bozorni tajribadan shuni bilyapmizki baribir benzinlik mototsikllarni o'rnini toklik bosolmaydi to'g'ri <laughs> shuning uchun mana shu xuddi toklikka o'xshaydi lekin bu benzinlik mana <laughs> shu birinchi modelimiz ana shu nima yangilik bularni <laughs> ko'rinishidan tashqari ko'rinishdan tashqari oldin chiqarayotgan motorimizni yani <laughs> dvigatel endi bizlar zakazga yanada sifatliroq nimaga ta'minotchiga berganmiz ishlab chiqaruvchiga berganmiz endi bu yilda ishlab chiqaradigan mototsikllarimizni motori yanada sifatliroq bo'ladi hammaga ma'lum bizlar ishlab chiqaradigan texnikamizga zavod garantiya beradi garantiyasi bor ofitsialniy garantiyasi bor bu ofiцsиalniy garantiya ham albatta yangi modellarimizga tarqaladi yana nima yangilik hamma modellarimizda radio mp 3 player jihozlanadi shular bilan jihozlanadi undan tashqari barcha yangi chiqadigan modellarimizga kaska shlem qo'lqop qo'lqop zapas balon damkraт va yomg'ir paytida kiyiladigan maxsus nakidka bilan komplekt qilinadi bu barcha modellarga shu narsa oldin yo'q edi bu narsalar endi beriladi mana shu bir yuz ellik kubligimiz endi bundan tashqari yangi modellarimizdan ikki yuz kublik ikki yuz kublik vazdushni ya'ni shamol bilan havo bilan sovutiladigan modelimiz demak siz aytasiz zapar aka ikki yuz kublik sizlarda bor ediku demoq desangiz albatta bizni eski modelimizda ikki yuz kubalik воздушный modelimiz ə, modelimiz bor edi hmm. nima farqi bor bunda eng asosiy farq bunda пониженный передача yana qaytadan komplektatsiyasi qo'shiladi пониженный передача endi chiqadi va kuzovi ikki metrga uh, uzaytirildi uh, kattaroq bo'ldi va undan tashqari mana ko'rib turibsiz mana bunaqa oyoq qo'yadigan planka bilan yana jihozlab uh, ishlab chiqaramiz anchagina katta va qulay bo'libdi ha endi uh, haydash qulayligi yaxshiroq bo'ladi uh, kuzovi kattaroq va biza boyana aytganday barcha mana shu komplektatsiyasiga boyana aytib o'tilgan narsalar bilan jihozlanadi bu ikki yuz kubligimizni endi воздушный ya'ni shamol bilan soviydigan modifikatsiyamiz bundan tashqari mana bu tomonga o'tsak man bizlarni o'sha podpischiklaringizni ikki 200 kublik 200 yuz kublik radiatorlik ya'ni suyuqlik bilan soviydigan modelimiz bilan tanishtirmoqchiman tanishtirmoqchiman bu modelimizni asosiy bir yangiligi kuzovi yana uzunlashtirildi eski modelimiz ikki metrlik edi hozir esa ikkiyu yigirmalik bo'lib chiqadi chiqadi endi hozir videoni tomosha qilayotganlarni ozgina sabr sabr qilsinlar chunki oxirida bizlar bular hammasini narxlarini ham aytib o'tamiz videoni oxirida aytamiz ha videoni oxirida narxlarini aytib o'tamiz shuning uchun ozgina sabr qilsalar oxirigacha ko'rsalar flagman yana yangi modellarimiz bor ularni tanishtirganimizdan keyin narxlar bilan tanishtirib chiqaman endi ikki yuz kublikning mana bunaqa kabinalik modeli bilan tanishtirmoqchiman bizlarda kabinalik model chiqardi u kabina emas polu kabina ya'ni unda faqat labovoy oyna va tomi mavjud edi endi bu to'liq ichi moshinani saloniday kabina bilan chiqadi demak qarasangiz bu yerda egarda o'tirganday emas ya'ni скамейкаga o'tiradigan сидения приборный pанель xuddi moshinaga o'xshagan pechkalari bor tomida lyuklari ham bor пониженный передача повышающий передача ularda komplektida bor ko'rinishda chiqadi xuddi shu ko'rinishda chiqadi yana aytib o'tilganimizdek bu modifikatsiyamiz ham kuzovi uzaytirilgan ya'ni ikkiy yigirmalik bo'lib chiqadi endi ikki ming yigirma to'rtinchi yilni qaysi oyidan boshlab bo'lishlari mumkin buni ishlab chiqarish jarayoni boshlangan nimaga endi holding kompaniyasi import qilingan mahsulotlarni sotmaydi holding kompaniyasi o'zini mahsulotini chiqaradi ishlab chiqarish jarayoni ozgina vaqt talab qilganligi uchun bizlar ozgina muddatdan keyin buni уже sotuvga qo'yamiz taxminan mart oylarida sotuvda sotuvga chiqadi bular mana qo'shimcha ma'lumotlari mana shu yerda yozilgan bo'ladi marhamat an buni ham oldidagi ana bu amortizator vilkalari dvoynoy qo'shsha qo'shsha kuchaytirilgan amortizatorlar bilan jihozlangan bu modifikatsiyamiz mm -hmm. endi endi yana bitta modelimiz har bitta texnika ishlab chiqaruvchini flagman modeli bo'ladi flagman modeli mana bu flagman modelimiz deb aytiladi eng top nimamiz uch yuz kubalik bizlarda hech qachon bundan oldin uch yuz kubalik chiqargan emas edik ikki ming yigirma to'rtinchi yilda kelib mana, mana bizarni motohavaskorlarimizga El Holding kompaniyasining eldosh 300 kubalik motor uh, mototsiklni taqdim qilmoqchimiz ko'rinishda hayvat va eng kattasi eng kattasi shu bunda, katta katta bunda nafaqat motor 300 kubalik bunda orqa mosti qo'sha balonlar bilan jihozlangan ikk ikkitalik balon balonlar bilan jihozlangan bundan tashqari vilkasi kuchaytirilgan 60 lik vilka va nihoyat lanjiron ramasi qo'shsha rama bitta lanjiron emas qo'sha rama ramani profili yuzga ellik bu degani judayam baquvvat profildan ishlangan lanjiron va qo'sha optikasi ham kuchaytirilgan ikki qavatli nima bilan fara bilan jihozlangan ha let va judayam yorug'ligi baland fara bilan jihozlangan jihozlanganun xarajati qancha bo'ladi примерно buni endi albatta motor baquvvat bo'lganligi uchun ko'p yuk olish qobiliyati bo'lganligi uchun rasxodi boshqa modifikatsiyalarga qaraganda ozgina ko'proq bo'ladi taxminan olti va olti yarim litrlargacha benzin rasxodi bor buni yana bitta nimasi bor xususiyati bor bu samosval Hmm. yukni o'zi öz to'nkaradi demak silindr bilan ham jihozlangan demak bu modifikatsiyada ham повышающий понижающий ham повышающий ham самосвал barcha qulayliklar bilan jihozlangan даже o'sha bizni havaskorlarimiz biladi tormozlari oddiy boshqa mada toroz emas gidravlika hmm. ya'ni jidkis bilan moshinalarni sistemasi bilan tormozlari ishlaydi endi ıı, mana modellarni tanishtirganimizdan keyin ko'rinishlarini va ularni aytilgan aytib o'tilgandek nimalar bilan komplekt qilinadiganlar hammasini aytib o'tdik endi birma bir narxlar bilan tanishtirmoqchiman shahriyor keling boshidan boshlaymiz narxlarimiz bozorni o'rgangan holda judayam o'ziga nima deydi jozibali narxlar maqsad qo'yganmiz jozibali qo'yganmiz chunki raqobat kuchli shuning uchun sifatli mahsulot va u nafaqat sifatli va hamyonbop ham bo'lishi kerak albatta hamyonbop mana shu bir yuz ellik kubalik mototsiklimizni hozirgi kunda bizlar maqsad qilgan narximiz bu yigirma million -huh. yigirma million bu elektr mototsikllarni deyarli narxiga -de, narx -de, narx -de to'g'ri keladi дае arzon ham bo'ladi shu uh, nuqtaga bizlar hozir harakat qilyapmiz mana shu uh, sotuvga qo'yganda xudo xohlasa ana shu narxlarda chiqadi bir yuz ellik kubalik mototsikl benzinlik. benzinlik va bundan undan keyin mana shu ikki yuz kublik mototsiklimiz ikki yuz kublik mototsiklimiz <coughs> benzinligimiz воздушный uh, modifikatsiyasi bu yigirma besh million so'm bo'lib chiqadi chiqadi bundan keyingi modelimiz xuddi shu ikki yuz kubalikni ikki yuz kubaligimizni radiatorlisi radiatorlisi kuzovi ikkiyu yigirmaligi yigirma yetti million narx bilan chiqish kutilyapti endi narxini qiziqib yurganlar shu sohada ishlayotganlar biladi bu juda judayam nima deydi yaxshi narx bugungi kunda menimcha hozircha bu narxda taklif bo'lmasa kerak agar bundan keyin bo'lmasa shuning uchun fikrlarni izohda qoldirishadi takliflar bo'lsa yo nima qilamiz albatta albatta videoni kuzatganlar poдpischiklaringiz kirib mahsulotni ko'rib o'z fikrlarini bildirsinlar videoda telefon raqamlari bo'ladi va qo'shimcha ma'lumot bo'lsa telefon qilsalar albatta men barcha qo'shimcha o'sha qiziqtirgan ma'lumotlar bilan tushuntirib bo'lishib beramand to'g'ridan to'g'ri o'zizi nomeringizni men har bittaqiziqu qiziqadigan insonlar bilan shaxsan o'zim gaplashib kerakli ma'lumotlarni beramiz yana endi boyana aytganimizdek mana shu kabinalik ikki yuz kublik kuzovi ikkiyu yigirma uh, metrlik mototsiklimizni narxi bu o'ttiz uch million so'm o'ttiz uch million <laughs> so'm yana kabinalarni ko'rsatamiz ichinia atto yuklargacha mavjud mana qishda pechkalarham albatta pechka bor qishda pechka bilan bu endi qishki variant deb aytsak ham bo'ladi bemalol hech qayerdan sovuq kirmaydi va motorni o'sha issiqligi bilan kabina ham isitib beriladi pechka bilan eng qizig'i hmm. buni o'sha nima şey, deydi zaphastlari topiladimi agar mabodo qaeda endi siz bilasiz respublikada bizar 2006 e, ming yildan beri motosikl ishlab chiqarishni işte, boshlaganmiz hmm. ikki ming oltinchi yildan beri hozirgi <laughs> kunda kelib juda yam ishlab chiqaruvchilar ko'p shuning uchun barcha viloyatlarda запчhaсt topish umuman muammo emas nafaqat bizni modifikatsiyalarimiz umuman mototexnika bo'yicha hozirgi kunda запhастt muammo emas endi topa olmay yurganlar bor ular bizlar bilan bog'lansa bizlar ularga, ularga qayerdan arzon narxda sifatli zapchastni sotib olishni e, nimalarni kontaktlarini beramiz albatta bunda mp tri radiosi ham bor boyan aytib o'tganimizdek har bitta modelimizda shu narsalar qo'yiladi buni narxini aytdik endi oxirgi modelimiz uch yuz kublik o'zi to'nkaradigan samosval ikkiyu yigirma metr kuzov kuzovga ega bo'lgan motosiklimizni narxi bu o'ttiz to'rt million besh yuz ming so'm to'rt millionbesh besh yuz eng qimmati va eng zo'ri eng zo'ri mana qo'shcha balonlik ko'pincha uh, nimalar so'rashadi qo'shcha balonliklar sizlarda yo'qmi deb mana endi holdingda ham eldosh qo'shcha balonlik uch yuz kublik motosikllar ishlab chiqarishni boshladi mm -hmm. endi oldin uh, nima uchun bizlar uh, bu segmentda ishlamaganmiz mm hozir -hmm. shunaqa ma'lumot bor oilaviy kredit miqdori ham ajratilgan summa ham ular summasi ko'p e, oshgan shuning <laughs> uchun oilaviy kreditga ham bemalol mana shu motosikllarni e, rasmiylashtirib xarid qilsa bo'ladi endi u qancha beriladi muddati endi uni uni uch, uch yilgacha beriladi <laughs> uni oila nimasi oilaviy kredit uni asosan shu oh. uh, joylarda yashaydigan fuqarolarimiz o'zlarini hokim <laughs> yordamchilari bilan bog'lanib keyin o'sha tartiblarini bilishi mumkin foizlari muddati ularda ko'proq ma'lumot bor kreditga beriladi va naqdga naqtga yo'q zavod tomonidan rasсрochка yo'q mumkin qanaqadir ular rассрочка bilan shug'ullanadigan man hamkorlari bo'lsa o'shalar bilan birgalikda ishlab xarid qilishlari mumkin muammo emas to'lov shakli bizada nima deydi naqd pul ko'chirish plastikda hammasi bir xil narxda bundan tashqari nafaqat bizar to'g'ridan to'g'ri fuqarolar bilan ishlaymiz siz bilasiz bizlarni hamkorlarimiz ko'p mana shu ta'minotchilar deyiladi butun respublika bo'yicha ular bizlardan mototsikllarni xarid qilib keyinchalik o'sha fuqarolarga kredit rasmiylashtirib sotishadi garantiyasi qancha edi buni ham garantiyasi zavod tomonidan beriladigan garantiya uch ming kilometrgacha qancha uch ming kilometrgacha uch ming kilometrgacha zavod garantiya beradi yoki uch oy garantiya tushunarli yana sizlarga qanaqa savollar tug'dirsa mana shu kommentarda yozib qoldirishlaringiz mumkin va bunaqa ma'lumotlarni hali hech qayerda ko'rmaganda to'g'ri ha yo'q birinchi siz bilan mana siz shahryor birinchi sizni taklif qildik bu mototsikllar haqida bizlar qanaqa obzor hali qilganimiz yo'q qilganimiz yo'q premyerada bu premyera mana sizni blogingizda podpischiklari ham shu narsani birinchilardan bo'lib shu ma'lumotga ega bo'ladilar samarqandga kelib mana o'sha eldosh motonni o'ziga o'sha katta sha ishxonani o'ziga kelib mana sizlarga taqdimot qilyapmiz mart oyidan demak sotuvga chiqadi xudo xohlasa batafsil ma'lumotlarni o'sha sizning nomangizda qoldiramiz bog'lanishlari mumkin